Küçüğün ha, magadanlı küçüğün. Getti üzmey. Yapıyor. Bana şu magadanlı küçüğü. Bana bizi hamuray. O tabi ilk aka deydi. Benim aka günüm. Bu magadanda more var. More, more. Hoşnam. Morene kuring, more kulları. Şuna kangi korlar yok kanki. O yendi erişini boşlamakta. Yeri yaptı korlar. Mana bu suvning, qorning suvlari yerib to'da bo'lib qolgan. Mana bu morining ko'ldagi bachokchalar ketyapti uzunasiga. Mana shu hammasi mana shu 2 kunlik qorimiz yerib-yerib kamaygani. Kamida 50 santimetrgacha yog'ish ehtimoli bor. 1 metr ham bo'lishi ham mumkin. Mana shu qorlar ana şu uzunasiga ketgan magadan qorlari ketdi. Mana bu konteynerimiz axranchiklar o'tirmoqda. Hozir bu sovuq uchun buni yopib ketgan. Mana bu qorning suvi erib ketgan. Ana erigan. Mana uzunasiga ketgan mana. Titanik kinosini ko'rgansizmi? Titanik kinosini. Akramjon, mana shuni ko'rib qo'ying. Mana shu yerda ko'llar, baliqlar, hammasi 3 tonnagacha keladigan baliqlar bor. Kamida 1 kilometr uzoqlikda, lekin yurib-yurib yetolmayman. Kamida 7 kilometrlar bor. Bo'lmadi degan taqdirda. Ana shu bepoyon dala uzunasiga mana shu Magadan ko'llari deydi. More ko'li deyiladi. Ana shunga ketgan hammasi. Ana Titanikning kemalari, 3 ta kema turmoqda. Ana shu to'lqinlari, to'lqinlanib oqmoqda suvlar. Tushaman desam uzoq, yetish ham juda qiyin. Ana shu Magadan ko'li oshnam. O mana bu qorlarimiz. Mana bu qurilish bo'lmoqda mana shu yerlarda. Sebem peben to'kilgan. Ana berlaga yurgan inson maza qiladi, lekin pastga ketgan uzunasiga 7 kilometr uzoqlikda olyapman. Shunaqangi tugamaydi bu yo'llar. Pastlikka qarab ketgan o'nglik, pastlik bu qor bo'lmaganda tushib yaqinroq oldiga oborardi. Mana shu oshno, mana shu Magadanda tugamaydigan qorlar. Ana bu Mori dengizi deyiladi. Mana kemalar. Hammasi qator bo'lib turibdi. Tepadan 1 kilometr masofa uzoqlikda videoga olyapman. Toshkentda tonigan, tonimaganlar ko'rib qo'ysin. Mori dengizi. 3 tonnalik baliqlar bor berdi. Mana kemachalar. Uznasiga ketgan juda katta bu katta dengiz. More dengizi. Mana suvlar shunaqangi to'lqinlanib yuribdiki. U turishi mo'jiza mana o'rdaklari ham bor ekan, o'rdaklari. Indik deydimi endi uni? Hamma narsa bor. Mana yoz bo'lganda pastroqqa tushib, bir yaqinroqdan olgan bo'lardim. Mana tepali g'or bu. Uklon bo'lib ketgan uzunasiga. Uzunasiga ketgan. Chiroyli joylar. Juda ajoyib joy. Ana yaltirab turgan quyoshimiz nur sochmoqda. Ana ketgan tog'lar, to'rt tomoni tog' atrofi o'ralgan. Shu nimalarda ishtirok etib yurmiz. Mana qorni eriganlari. Mana transformatorning toklar tortilgan. Juda ajoyib joylar ekan. Ana. Shuni bilan Mori dengizini
shu yoqqa tugatamiz.